Mana tog'da xudo xolasa biza tog'da xudo xolasa biza mana maza qilib dam olishga keldi. Lamonni boshladi bu mana. Tog'da qorlar bor, mushug'i yuribdi. Tog' tepalarida qor bor. Tapchanlari ham bor ekan, suv bo'yi shundoq mana. Mazza qilib dam oladi odam. Juda zo'r joylar. Suvni ko'mkuvligini qaranglar mana suvlarni. Mana tog'lar ajoyib. Juda ajoyib mana. Havo zo'r. Hamma sovuq sovuq deyishuvdi. Bugun 5 noyabr 2025-yil. Mana sovuq urmagan hali gullarni. Tog'da gullar mana ko'karib turibdi. Mana Aston Villa degan dacha ekan. Aston Villa. Mana navaram olib kelgan bu. Maza qilib o'ynayapti bu. Hali ichkarida zimniy basseynlari ham bor ekan.